Sodiqov Dilshod Toyirovich, marhamat. Azizlar, repertuarimda juda ko'p qo'shig'im bor. Lekin shu xonadonni darvozasidan kirgandan beri bir nechta qo'shiqlarimizga taklif tushdi. Romitan haqdagi yerni qattiq bosmangiz qo'shig'imiz, shularni qatorida ota haqdagi qo'shig'imni bir necha bor so'radilar. Endi xalqimizdan uzr so'raymiz. Hamma qo'shig'i ham bir martaga aytib bo'lmaydi. Endi azizlar, o'zi bo'ladigan bir 2 soatlik to'yni faqat eshitadigan klassik qo'shiq bilan ham o'tkazib bo'lmaydi. Hozir mana shu video operatorimiz boridan foydalanib to'ychilarimizni talabi, azizlar, marhum ustozimizni, otamizni yo'qotib qo'ygandan keyin qaysi qachondir san'atkor sifatida ota haqda qo'shiq yaratishim muqarrar edi. Lekin kutilmaganda bo'lgan ayriliqdan shu mavzuni arqa tashlab keldimu, davralarda otamizni yaqinlarini, muxlislarni takror talabiga binoan hozirgi ijro qiladigan qo'shig'imni ana shunday to'y yig'inlaridan borib xonadonimni chekka-chekka nuqtasida telefonimni yorug'ida qog'ozga tushirganman. Sababi onajonimdan boshlab jajji farzandlarimgacha, qizchalarimgacha o'ksitgim kelmagan, azizlar. Xonadonimda mehmonxonamni to'riga o'zimni sozimni, o'zimni torimni ilib qo'yganman, lekin bugungi ana shu xonadonning sha'ni uchun, haqqi hurmati uchun otamizni sozlarini o'zimga hamroh qilib keldim, torlarni. Azizlar, 80-82 yildan boshlab qo'limdagi tor Toyir Turkmanni oilasini rizqli ro'zli qilgan. Ana bu Dilshod bek qo'shiqchini ana shu darajalargacha yetaklagan soz bilan kelishimi ma'nosi to'yni yaxshi o'tishina shuni ham hissasi bor. Azizlar, ota haqdagi qo'shig'imiz bilan davramizni davom ettiramiz. Katta hovlim huvillab qoldi. Xonadonim huvillab qoldi. Sizni qumsab muxlislaringiz, yaqinlaringiz yuragi yondi. Farzandlarim faryod chekdi otam deb qoldi. Dunyodan siz o'tgan kun otam, o'sha mash'umsiz ketgan kun otam. Torim simi uzildi, yuragim g'amga to'ldi. Qo'sh tor simim uzildi, ko'zlarda yosh tizildi. Ham otam ham ustozim ey, bevaqt dunyodan o'tdi. Ham otam ham ustozim ey, yorug' dunyodan ketdi. Yurak g'amgin falak, ham piramdan ayrildim. Qalbim vayron falak, yo'l boshimdan ayrildim. Xush ovozli Bulbulim ustozimdan ayrildi. Men uchun bir karvon edi, shul karvona sarbon edi. Men uchun bir karvon edi, shul karvonda sarbon edi. Yaqinlarına mehribon, ro'zg'orima posbon edi. Yurak g'amgin falak, yo'l boshimdan ayrildim. Qalbim vayron falak, ham piramdan ayrildim. Xalqdan olgan bulbuli ustozimdan ayrildi. Afsus o'zing erta ketding, erta ketding dunyodan. Ulgurmagan qo'shiqlarim joy olar har bir nolamdan. Afsus o'zing erta ketding, erta ketding dunyodan. Ulgurmagan xizmatlaring, ulgurmagan ijodlarim joy olar har bir nolamdan. El xizmatin ortingdan qilib yurgan o'g'lingman. Matin kuylab ustozim ey, torin qo'ldan qo'ymayman. Matin kuylab otajonim, kasbing xo'rlab qo'ymayman. Torim simi uzildi, yuragim g'amga to'ldi. Ham otam ham ustozim ey, bevaqt dunyodan o'tdi. Yorug' dunyodan ketdi, foniy dunyodan o'tdi. Yorug' dunyodan ketdi. Rahmat, rahmat.